O'zbekiston hududida zilzila qayd etildi. 18 avgust kuni soat 20:46 da O'zbekiston hududida zilzila yuz berdi. Bu haqda UzNews xabar berdi. Yerosti silkinishlari 3 shahar aholisiga sezilgan. Zilzila epimarkazi Samarqanddan 79 km uzoqlikda, Qashqadaryoda joylashgan. Zilzilaning qoq markazi 4.2 balni tashkil etib, chuqurligi 30 km'dan iborat bo'lgan. 2 balli zilzila Jizzax, Samarqand va Qarshi shaharlarida sezilgan.